أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Albatta, odamlar uchun qo'yilgan birinchi uy Bakkadagi muborak va olamlarga hidoyat qilingan uydir. Bütün musulmonlar uchun qadrli bo'lgan shahar. Oxirgi zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan maskan Makka haqida gaplashamiz. Makka-i Mukarrama haqida gaplashamiz. Bismillah, boshlaymiz. Makka-i Mukarrama Saudiya Arabistonining eng yirik shaharlaridan biri bo'lib, u Saudiya Arabistonining g'arbiy qismida joylashgan. Makka-i Mukarramaning aholi soni 2 milliondan ko'proq. Aholi soni bo'yicha Ar-Riyod, Jidda shaharlaridan keyin 3-o'rinda turadi. Bu shahar Ummul Qurro, ya'ni shaharlarning onasi deb ham nomlanadi. Shahar markazi Masjidul Harom hisoblanadi. Makka-i Mukarramaning markazida dunyodagi eng baland va qimmat soat Abraj al-Bayt minorasi joylashgan. Makka-i Mukarrama shahriga musulmonlardan boshqa din vakillari kirishi taqiqlanadi. Bu shahar dunyodagi eng chiroyli va katta shahar bo'lishiga qaramay, bu yerda aeroport yo'q. Sababi temir qushlar, ya'ni samolyotlar uchish imkoniyatiga ega emas. Bu shaharda odam ato, momo Havo onamiz, Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalom, oxirgi zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam va ko'plab sahobalar yashab o'tishgan. Makka shahri amiri, ya'ni hokimi Xolid al-Faysal al-Saud hisoblanadi. Bu shaharda Nur tog'i bo'lib, Nur tog'ida Hiro g'orida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Qur'oni Karimdagi ilk oyatlar ana shu g'orda nozil bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Iqra bismi robbikallazi xalaq. Xalaqal insana min 'alaq. Iqra wa robbukal akram. Allazi 'allama bil qalam. علم الإنسان ما لم يعلم. O'qing ey Muhammad, butun borliqni yaratgan zot bo'lmish Rabbingiz ismi bilan. U insonni lahta qondan yaratdi. O'qing, Rabbingiz esa karamlidir. U insonga qalam bilan yozishni ham o'rgatdi. U insonga bilmagan narsalarini bildirdi. Ushbu shaharda 1981-yil tashkil topgan Ummul Qurro universiteti bor. Minglab talabalarga u yerda diniy ta'lim berib keldi. Yana bu shaharda Ka'ba-i Muazzamani yopinchiqlar, Ka'ba push tikish fabrikasi ham joylashgan. Makka-i Mukarramada 20 dan ortiq ziyoratgohlar mavjud. Makka shahriga ziyoratga kelgan ziyoratchilar avvalambor Masjidul Haramdan ziyoratni boshlashadi.
binosining tagi qismida avtomobil yo'llari va avtoturargohlar joylashgan. Hiro g'ori Makka shahrining shimoliy sharqiy tomonida Nur tog'ida joylashgan bo'lib, uning balandligi 640 metr, ayrim ma'lumotlarga qaraganda 800 metr deb ham keladi. Bu yerda Ramazon oyining 27-kuni Qur'ondagi Alaq surasi ilk oyatlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Jabroil farishta orqali yetkazilgan. Bu toqqa piyoda chiqish uchun 1 soat vaqt ketadi. Savr tog'i Makkadan 7 kilometr uzoqlikda, ya'ni janubda joylashgan bo'lib, payg'ambarimiz Makkadan Madinaga hijrat qilganlarida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan Makka mushriklaridan qochib, ushbu tog'dan Savr g'orida 3 kun yashirinib turishgan. Aynan mana shu tog'da Alloh taoloning mo'jizasi yuz bergan. G'or eshigiga o'rgamchak to'r solgan, kabutar esa in qurgan. Kofirlardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam topishlari uchun to'sqinlik qilishgan. Shahardan 2 kilometr uzoqlikda Jannatul Mualla qabristoni joylashgan. Bu qabristonda payg'ambarimizning onalari Omina onamiz, bobolari Abdumuttallib, amakilari Abu Tolib va Hadicha onamiz va islom tarixidagi eng mashhur shaxslar dafn etilgan. Makka shahridan 20 kilometr uzoqlikda Arafat tog'i joylashgan. U yerni Jabalur Rahma, ya'ni Rahmat tepaligi deb ham atashadi. Odam alayhissalom momo Havo onamizni Alloh taolo aynan mana shu joyda qilgan duolarini ijobat qilgan va gunohlarini afv mag'firat qilgan. Bu yerda otamiz Odam ato momo Havo onamiz ilk yer yuzida uchrashgan joy hisoblanadi. Arafat hududi 12 kilometr, kengligi esa 6 kilometr. Islomning asosiy rukunlaridan biri haj amali shu yerda amalga oshiriladi. Hojilar bu yerda Zulhijjaning 10-kuni to'planishib, asr namozini peshin namoziga jamlab o'qishadi va bu yerda ular kun botguncha turishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vidolashuv xutbasi ham aynan Arafat tog'ida bo'lgan. Shahardan 9 kilometr uzoqlikda Muzdalifa joylashgan. Bu yerda haj amalining sunnatlaridan biri ado etiladi. Mino maydoni Makkaning sharqida, ya'ni Arafat va Muzdalifa o'rtasida joylashgan. Jamarat Makkadan 5-6 kilometr uzoqlikda Mino vodiysida joylashgan. Qurbon hayiti kuni hojilar Muzdalifadan olib kelgan jami 49 ta toshini shayton alayhi la'naga 3 kun davomida otishadi. Bu videoni ko'rib, yoshlangan ko'zlarni Alloh taolo tez kunlarda shu shaharda mehmon qilib,
baytida quvontirsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.